Amin qari. Amin. Sağ salamat qalın. Yollarınızda Hamaga salom do'stlar, men Kamal Abdurasulov. Bugun sizlar bilan ajoyib video bo'ladi. Hozir taksi bilan va avtobus bilan Qarshigacha yetib olamiz. Qarshidan bo'lsa peshkom yana qaytamiz. Ya'ni kamida 60 km peshkom yuramiz va hozir men yegulik olib chiqdim sumkamga va bir sum ham olib chiqmadim. Pul olib chiqmadim. Taksida avtobusda Qarshiga yetib olguncha qanday taksistlar xo'p dermikan bepul tekin olib ketishga ko'ramiz. Ve videonu başladık. Xudo xolasa qiziq bo'ladigan umiddaman. 60 km tasavvur qilasizmi? 60 km. 60 km peshkom yuramiz. Bilmadim necha soat ketadi, 10 soat yoki 12 soat. Ham yomg'ir ham yog'yapti ko'chada. Bilmadim qanaqa bo'lar ekan. Men birinchi marta bunaqa juda ko'p peshkom yurishim 60 km. O'ylab ko'ring, juda uzoq. Ham yomg'ir ham yog'yapti buning ustiga. Son tiklabdi oq qolganman. Qolganman. Hozir Qarshiga yetib olguncha taksiga minishim kerak birinchi o'rinda, keyin avtobusga minishim kerak. Bir so'm pulim yo'q, bir so'm pul olib chiqmadim. Bu eksperimentning o'zini shartlari. Bilmadim endi taksi bilan avtobus bepulga olib borib qo'yadimi yo'qmi Qarshiga. Keyin Qarshidan buyog'iga peshkom 60 km. Ko'ram so'z taksi kelyapti, so'rab ko'raman. Sorab ko'raman, bepulga olib qo'yarmikan. Az kelyapti, to'xtatib ko'raman. Asa, aka bozorga borasiz? Bepulga olib qo'yasizmi bozorga? Qarang joydan dedim. Bepulga olib berarmikan? Bilin, şokta ben. Az yeni taksi tohtatı kuramayın. Asana, kek yaşımız. Az min eksperiment oluyor tutun da. Şimdi bir bölge olarak kuyasın, bozar geçir. Bozar geç? Ha, bozar geç. Odan çıkıp bir bağlayayım da ola. Odan çıksa bu arada. Oturursun bu da. Hop. Ben. Hop. Taksiga kattakon rahmat, meni olib kelib qo'ydi. Bepulga ya. Bepulga kim ham olib qo'yar, to'g'ri? Yo'ldan o'ta olish kerak. Aka men buyog'i YouTube'ga eksperiment olyapti, unda shunga bepulga borishim kerak-da. Ha, borishim kerak. Ha. Bepulga vaqt qilasan. Qayga borasan? Shu video olyapti unda eksperiment chinga bepulga borishim kerak edi. Keyin peshkom qaytamiz Qarshidan. Nima bo'ladi dedi? Nima bo'ladi deysan? Nima bo'ladi deding? Shu eksperiment olyapti YouTube'ga. Shu yerda tekin borishim kerak, keyin peshkom qaytishim kerak edi. Buni sutkini kiysang bo'lmaydi. Bu havoda bo'lama senga. Nima qilish kerak? Ketdi axir bo'laman deyapti. Karşıdan bir yere gireyim ben diyelim. Karşıdan bir yere gireyim ben diyelim. People varsa bir yere gireyim. People var. Ama yaratamam bir yer. Şükür ama kısa kadar sağlar. Ne gel? Sen çıkın. Obar koyun neyse. Yok hayır. Lan çıkın lan. Lan çıkın lan. Haydi haydi. Of, bitti taksim. Razı
9'dan 5'te ötkende yolga çıkkandık. 10'dan 10'da geldik. Demek 55 minütte itip geldik. Bana az karşıya geldik. Şimdi kitabımız yolga çıkkandık. 10'dan 10'da oldu. Saat 5 kam gittik. Bakan diye geldik. Basta, bir nivani var. One hour later. Aradan 1 saat o'tdi. Soat 11 bo'ldi, 1 saat bo'ldi vaqt. Two hours later. Saat 12 bo'ldi, oradan 2 soat vaqt o'tdi. Orga yetib keldi. Vah vah vah. Açın lan yenge. Ha mı? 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 Three hours later. Saat 1 bo'ldi, oradan 3 soat vaqt o'tdi. 3 soatdan beri yo'ldamiz.
Bu ne var siz? Aylan Türk kurun eke. Bana o şey maşgur sandık. Fakhr Zuhra Xiyobonu deb aylandik, bizga yoqdi. Juda ham zo'r va tarixiy bob ekan. Rahmat Xiyobonga. Endi yo'lda davom etishirak. Fighting. 4 hours later. Soat abitinkingi 2 bo'ldi, oradan 4 soat o'tdi. Bu vaqt ichida biz 20 kilometrni bosib o'tdik. 20 kilometr tasavvur qilasizmi? Omad. Bu sayohatda taassurotingiz qanaqa? Zo'r. Qaysi? Ikki qon. Sizlarchi? Zo'r menga, yaxshi. Oyog'ingiz qanday bo'lyapti? Yaxshi bo'lyapti. Chidasam bo'ladi. Hali oxirgi chiqaramiz, hozir 20 km yo'lda. Hozir yolg'iz og'riyapti, lekin oxirgi boraman deb umid qilyapman. Lekin zo'r bo'lyapti. Charchaganim yo'q. Bu sayohat bu eksperiment bizimdan chiqmadi. Oyoqlar og'rigan. Yurgiz kimyap 20 km yurdik. Hali yana oldinda 40 km bor. Sizni bu sayohatda tasirlaysiz qaraqa? Tasirat yaxshi, hozircha yaxshi. Endi buni yo'l davomida aytib boramiz. Necha kilometr yurdik? 21. Ha, yana oldinda 40 km masofa bor. Real hal xudo ko'rsatgan deydi bu. Esaraman edi. Ikki makkalandi. Qaysi o'r qilyapsizmi? 20 km. Dek o'ring kelyapti. Gari! Gari! Five hours later. Soat abitinkingi 3 bo'ldi. Biz 5 soatlik peshkom masofani bosib o'tdik va Qamashi tumaniga kirib kelmoqdamiz. Chinchora hangi qancha bo'ldi? Stop. O'xini bor. Tamasha bor. 6 hours later. Demak bizda soat abitdan keyingi 4 bo'ldi, 6 soat yurdik. Oyoqlar og'riyapti. Yana kim Ahmad? Thank you.
7 hours later. Kecha ham chiqib qoldi, abitdan keyin soat 5 bo'ldi. 5-6-7 soatdan beri peshqam yuribmiz, yo'lda davom etyapmiz. Oyog'im og'rib ketdi. Bizda soat 5. Abitdan keyin. Saat 6'dan 12'de o'tdi, biz yürüp boshlaganimizga 8 saat bo'ldi. Bizden bosib o'tgan masofa esa 39 km. 8 saatdan beri yuribmiz. Malqa. Va qorong'i tushgan hamma joyga. Qop qorong'u. Oyoqlarim og'rib ketdi, oyoqlarim. Oh, it is Karaçam hazır mı? İyi geldim, yaxşı etdik. Geldim ve bundan aldığım vaziyatını sizlere aytib bermoqchiman. Biz peşkom qaytayotgandik ve şu qaytayotgan yolumuzda bir taksi geldi ve bizga ketdik dedi. Yağmur yog'ayotgandi, bizga rahmi keldimi bilmayman. Keyin biz şu taksi to'xtashda aldığım vaqtni aytsam 6:30 bo'lgan edi ve 40 kilometrni bosib o'tgan edik. Saat 10'da çıktık ve 6:30'da peşkom yurdik. 40 kilometr. 8:30 saat peşkom yurdik. Alkışlar. Bunda xursandman men. Bu eksperimentdan hamma narsani iloji borligini bildim. Ko'p narsani uddalasa bo'ladi, faqat miyada to'siq bo'ladi va uni qilib ko'rmaguncha bilish mumkin emas. Qilib ko'rgandan keyin u oson tuyulib qolar ekan. 40 kilometrni bosib o'tdik. Bu albatta menga motivatsiya bo'ldi. Ham zo'r sarguzashtni boshdan o'tkazdim. Keyin 40 kilometr bo'lgandan keyin shu taksi bilan ketdik. Uyga olib kelib qo'ydi bizni yaxshi. Hozir oyog'im juda ham og'riyapti. Uyga bir amallab yetib keldim va belim ham hozir og'riyapti, to'g'risini aytsam. Bilmadim endi qachon tuzaladi. Juda ham og'riyapti oyog'im va belim og'riyapti. Bugungi kunni juda ham xursandman, juda zo'r bo'ldi. Juda ham zo'r bo'ldi. Hayotimda unutilmas voqealardan biri bo'ldi. Men Kamal Abdurasulov, ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Mana Qarshidan piyoda yo'lga chiqqandik. Qarshiga ham yetib keldik. Taassurotlar bilan bo'lishmoqchi edim. Safarimiz juda ham zo'r bo'ldi. O'zimga olgan yaxshi tajriba esa hayotda hamma ishni qilsa bo'ladi degan narsa va qilish kerak bo'lgan ishni ortga cho'zmasdan sababi bu safarga chiqishni salkam 1 yildan beri niyat qilardim. Niyat qilish boshqa ekan, lekin harakat qilish undan ham boshqa ekan. Mana bugun o'sha niyatimizni harakatda amalga oshirdik. O'quvchilarimiz bilan birgalikda. Endi nima desam, oyoqda og'riq ishlar bo'ldi. Yo'lda vaqti kelganda, yarim yo'lda taksiga o'tirib ketsam ekan degan niyatlar ham bo'ldi. Yo, mana, arqaga yetib, sog'-salomat yetib keldik.